so'nggi yillarda amerika harbiylarni ya'ni oliy rahbariyatining ya'ni kattalarining deylik oddiyroq tilda aytganda bizga muxlislarimizga ham tushunarliroq bo'ladi o'zbekistonga tashrifi juda ko'paygan men hozir e'tibor berdim masalan mana sentkom degan ularning markaziy qo'mondonligi bor hurmatli muxlislar centcom internetda ko'rishingiz mumkin ya'ni markaziy qo'mondonlik uh, armiyada shuning <coughs> sentkomning um, ya'ni amerika harbiylarining uh, vakillari ikki ming yigirma ikkinchi yil ikki ming yigirma uchinchi yil mana ikki ming yigirma to'rtinchi yil har yili deyarli tashrif buyurishadi uh, siyosatchilarning iqtisod uh, biznesmen va bularning tashriflari tushunarli uh, tashrif uh, tashrif uh, tashrif bu deylik masalan siyosatchilar tashrif buyursa doim xursand bo'lamiz chunki mamlakatlar gaplashsa masalalar hal bo'ladi tadbirkorlar tashrif buyursa ham xuddi shunday demak investitsiya va hokazo ishlab chiqarishlar va harbiylarning tashrifi ko'payishi bu keling mana shu yerda birinchi savol sentkom o'zi qanday tashkilot va uning o'zbekistonga ketma ket tashrifi bu nimani anglatadi va mana shunda umumiy bir savol bor aqshdan o'zbekistonga qandaydir bosim bo'lyaptimi chunki yodingizda bo'lsa bir prezident ham aytgan edi u rossiya ukraina urushi masalasida ha mana shunga shu rossiya ukraina masalasida bizga shu bosim bo'lyaptimi yana hali yoki bu falastin isroil falastin mojarosi bilan bog'liqmi chunki sentkom bizdan avval u yerlarga o'tib kelibdi mana shu masalalarmi mana shu umumiy savol demak birinchi sentkomni o'zidan boshlasangiz sentkom degani o'sha ingliz tilidan olganda markaziy qo'mondonlik central command sentraldeyiladi markaziy qo'mondonlik gap shundaki amerika qo'shma shtatlarining qurolli kuchlari global miqyosda tarqalgan joylashuvlari qo'mondonliklarga bo'lingan masalan yevropaga mas'ul bo'lgan qo'mondonlik yevropa qo'mondonligi deb aytiladi yoki boshqa o'lkalarda va masalan afrikaning shimoliy qismlaridan boshlab ya'ni taxminan shu marokkadan boshlab yaqin sharqni qamrab olgan holda va markaziy osiyogacha kelib bo'lgan mana shu katta hududlarda demak o'zimizni hududlar ham markaziy osiyo o'zbekiston ham qo'shilgan holda markaz qo'mni markaziy qo'mondonlikni mas'uliyatiga kiradigan o'lka deb hisoblanadi nima degani mas'uliyatga kirish agarda amerika qo'shma shtatlarining qurolli kuchlarini ishtiroki taqozo etilsa qaysidir mojaro sodir bo'lsa hmm. ana o'sha mojaro sodir bo'lgan o'lkada unga mas'ul bo'lgan qo'mondonlik ishtirok etadi hmm. ishga solinadi de. demak endi xudo ko'rsatmasin qandaydir mojaro konflikt urush sodir bo'lsa va amerika qo'shma shtatlarining ishtiroki talab etilsa o'sha o'lkada de, mana demak bizni mintaqada yoki yaqin sharqda markazko'm amerikani markaz hmm. ko'mi ishga solinadi ya, ya'ni uning kompetensiyasi uning kompetensiyasi mas'uliyatida bo'ladi ularning nima uh, askarlari texnikasi ishga qo'yiladi deb va uh, mana shu hozir uh, albatta butun dunyoda mana geosiyosiy o'zgarishlar sodir bo'layotgan bir paytda siriya bo'ladimi ukraina bo'ladimi boshqa boshqayoda afg'oniston ham notinchi haligacha bo'lib eronni mana hozir o'zgarishlar kutyapti xullas albatta sentkom ham sentkom ham yoki markazkom ham mudrab o'tirgan tashkilot emas bu harbiy tashkilot bu qurolli kuchlarning bir qismi aqshni bo'lib uh, albatta ular uh, doim o'zi mas'ul bo'lgan mintaqalardan xabardor <laughs> bo'lish kerak hamma bo'layotgan o'zgarishlar voqealar <laughs> bo'lib demak ularda an'anasiga ko'ra <laughs> markazi konin generallari boshliqlari qo'mondonlari o'zi mas'ul bo'lgan mamlakatlarga borib tashrif buyurib bevosita tanishib nima deymiz tirik muloqotni rahbariyat bilan saqlab turishi maqsadga muvofiq deb shu amaliyotni davom ettiradi Uh, sentkomning boshlig'i mana bir necha yildan beri kurilla ismli familiyasi kurilla maykl maykl kurilla ham juda yam bu masalada aktiv juda faol ikki ming yigirma ikkinchi yila kelganda u hattoki bitta o'zbekistonga emas bu tur bo'lib bir nechta bir qator davlatlar birin ketin ko'rib o'sha yerda tanishib deganda mahalliy aholi bilan nafaqat harbiy hamkorlik masalalarini muhokama qilgan kerak bo'lsa o'sha eslayman ikki ming yigirma ikkinchi yilda kelganda samarqandga ham borib kelgan ya'ni joydagi aholi bilan tanishib gaplashib mahalliy ovqatlarini yeb deganday festival qanaqadir bir musobaqalarda qatnashib mana shunaqa bir tadbirlarda ishtirok etib shu orqali u aytdiki man umuman bu xalq nima bilan yashayapti qanday yashayapti deb bizga partnyor sherik bo'lgan xalq qanday o'zi bu uh, deb ularni kayfiyati qanday deb tanishishim kerak man o'zim uchun bu lozim deb bilaman muhim deb bilaman faqatgina armiya bilan armiya gaplashish yoki kabinetda o'tirib muzokaralar o'tkazish emas deb ham doim mana shuni korsatgan ko'rsatib o'tgan tanishish ya'ni demoqchiman o'zi mas'ul bo'lgan hududlar bilan tanishish ham harbiy ma'noda bu demak normal amaliyot ha ham harbiy ham noharbiy ma'noda juda muhim ular uchun ham o'ziligi uchun ham lekin albatta asosiy markazda turgan kun tartibida bu tashrifning markazda turgan vazifa bu albatta hamkorlik ham harbiy hamkorlik هر و حاصلی هر بی دیگرنده harbiy texnikaviy va xavfsizlik deb tushuniladi mana shu sohalardagi aqsh eh, bilan o'zbekiston orasidagi hamkorlik atroflicha muhokama qilingan o'zbekiston bilan qanday uh... ha bu, bu bilasizmi mana hozir uh, oxirgi yillarda uh, janob kurilla maykl kurillaga o'xshash uh, harbiy sohada vakillar kelib ko'payib qoldi uh, deb aytyapmiz aslida bu yangi amaliyot emas to'qsoninchi yillardan beri aslida aqsh <coughs> uh, bilan uh, ham harbiy hamkorlik davom etib kelyapti har xil formatlarda bo'lsin u natoning tinchlik yo'lida hamkorlik bo'ladimi bo'lsin bevosita ikkita davlatlar de orasidagi uh, harbiy uh, hamkorlikda hattoki man o'zim bevosita guvoh bo'lganim o'zbekistonni uh, ayrim harbiy idoralaridan vakillar yoshlar ayniqsa armiya bo'lsinmi chegarachilar bo'ladimi maxsus idoralar bo'ladimi o'shalarni vakillari aqshning harbiy maktablarida tahsil olib kelgan stajirovkalardan deymiz malaka oshirib kelganlarni hattoki o'zim ham ko'rganman bir birita shunaqa bir qiziq bir vaziyatga ham duch kelib qolganman o'zim ham jorjia shtatida dars berganman universitetda professor bo'lib dars berib ishim tugatgandan keyin semestr tugab uyga qaytayotganimda samolyotga chiqqanimda atlantada shahrida jorjiyani poytaxti bitta o'zim bo'lsam kerak bu samolyotda o'zbek deb chiqib orqamdan o'zbekcha gaplarni eshitib qoldimda qanaqadir kimdir o'zbeklarcha gapirishyapti mundoq orqaga qarasam katta katta bir barzanga deymizmi yigitlar o'zimizani o'zbeklar chiqayotgan ekan samolyotga xursand bo'lib ketdim ular bilan albatta tabiiy hol gaplashgim keldi va shundan bildimki o'zimizani harbiy yigitlar ekan o'sha atlantada harbiy maktab bor oliy harbiy maktab o'sha yerda stajirovka tahsil olib stajoib qaytayotgan payti ekan ularni ham ya'ni bu ham bir man uchun yaqqol misol bo'ldiki aqsh bilan o'sha harbiy hamkorlik o'sha azaldan davom etib kelyapti deb va hattoki kurilla ham o'zi ta'kidladi o'sha harbiy hamkorlikni samarali kechayotganligini va o'zbekistonni harbiy kuchlari qurolli kuchlari armiyasini yuqori baholagan hattoki ularni tayyorgarligini tayyorgarlikdan o'tayotganligini deb yuqori baholagan mana bularni misollar hammasi ko'rsatib turibdiki qanchalik bu muhim bu aqsh bilan harbiy hamkorlik bugungi kundagi hamkorlikni asosiy yo'nalishlari sizningcha bu baribir shu rossiya ukraina masalasiga bog'liqi manimcha yo'q haligi aytganimdek agarda mana shu hamkorlikni to'qsoninchi yillardan beri kuzatib kelayotgan bo'lsak bu o'zining qadr qimmatiga ega demoqchiman urush qayerdadir bo'lyottimi bo'lmayotimidan qat'iy nazar o'zini qadr qimmatiga ega haqiqatdan ham o'zbekiston obyektiv nuqtai nazardan o'zini qurolli kuchlarini zamonaviy standartlarga moslashtirgan holda rivojlantirishdan manfaatdor albatta albatta ayniqsa g'arbiy standartlarga moslashtirgan holda chunki g'arbiy standartlar aqshni natoning standartlari juda ilg'or deb hisoblanadi progressiv deb hisoblanadi biz ozarbayjon armaniston mojarosida buni ko'rdik ha ozarbayjon mana turkiya qanchalik yordam berib zamonaviy texnologiyalar harbiy <imit> texnologiyalar ko'proq albatta g'arbda rivojlangan bo'lganligi uchun bu zamonning talabi <imit> demak siz hozir <coughs> buni to'g'ridan to'g'ri bosim yo'q deb hisoblaysiz bugun manimcha yani, harbiy jihatdan bosim bo'lardi agardaki bilasizmi qandaydir bir bir yoqlama hamkorlik bo'lganda gap shundaki o'zbekiston o'zi manfaatdor shundan obyektiv nuqtai nazardan milliy manfaat degan kategoriyani ishlatsak o'zbekiston milliy manfaatlari o'zi talab qilyaptiki uh, orqada qolmaslik kerak hozir mana bunaqa alg'ov dalg'ov davrida atrofimiz baribir notinch va bir dava ha bir davlatga ham ham ilg'or texnologiyalarni o'zlashtirib zamonaviy texnika hozir urush olib borish texnikasi umuman eski ha ikkinchi jahon urushida olib borilgan texnika bilan olib borilmaydi orqada qolmasligimiz kerak va albatta bu tomondan ulkan davlatlarning assistensiya deymiz ya'ni yordami Uh, ko'magi albatta muhim bizga <sus Toyota> mana biz ko'rdik e, qancha qancha milliard dollarlab sarflab lekin bilmadim bu behuda ketdi deymiz afg'onistonda taxminan uch yuz mingga yaqin harbiy e kuchlarni bir necha yil davomida aqsh tayyorgarlikdan o'tkazdi e, afg'onistonda albatta bu boshqa mavzu buni muhokama qilsak juda ko'p vaqt kerak lekin zamonaviy standartlarga moslashtirib hattoki kiyimlarini formalarini ham ta'minlab zamonaviy texnikaga o'rgatib urush olib borish operatsiya olib borish mahoratiga o'rgatib ketdi lekin voqealar rivoji boshqacha tus oldi bilamiz lekin uni armiyasini bu qanaqadir qanaqadir aybi bor deyolmaymiz lekin mana shu misol o'zi ko'rsatib turibdiki qanchalik mana shu aqsh tomonidan berilgan yordam yoki armiyani nima deymiz ko'tarish zamonaviy texnika bilan urush olib borish operatsiyalar olib borish mahoratini kuchaytirish juda muhim